Assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar. Efirda Oydin hayot live talk show'si. Azizlar, biz sizlar bilan jonli efir orqali nidor ko'rishib turganimizdan benihoyat mamnunmiz. Azizlar, bugun 13-yanvar, chorshanba. Bugun bizni nimalar kutayotganini avvaldan bilmaymiz. Lekin ana shu kunni yaxshiliklar bilan go'zal lahzalar sifatida umr daftarimizga muhrlashimiz o'z qo'limizda. Eng yaxshi kun sizniki bo'lishi uchun albatta har birimiz o'zimiz harakat qilishimiz kerak. Albatta, demak, maqsad sari olg'a deymiz. Va biz bugungi dasturimizni ham ko'tarinki kayfiyatda boshladik. Azizlar, bugun ham sizlarga foydali va kerakli bo'ladigan sahifalarni tayyorlab qo'yganmiz. Demak, sahifalarimiz bilan tanishtirib o'tamiz. Ilk sahifamizda shifokor Valiyov Baxtinisa Azimboyeva bilan bosh og'rig'i, uning sabablari va tadbirlari haqida suhbatlashamiz. Baxtinisa, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Xush kelibsiz. Chorshanba ananasiga ko'ra, Oydin hayot live muxlislari uchun amaliyotchi psixolog Barno Ilhomova bugun ham bir-biridan muhim ma'lumotlarni va tavsiyalarni berish uchun shay turibdilar. Bugun oilada o'g'il farzand o'stirayotgan ota-onalar, bobolar, buvilar qolaversa, harbiy xizmatga shay turgan yigitlar uchun foydali tavsiyalar va ma'lumotlar berib o'tiladi. Oydin hayot live dasturi imij maslahatchisi Oydinoy To'xtayeva ham o'z faoliyatlari borasida bizga tavsiyalar va muhim maslahatlarni berishda davom etadilar. Bugun biz tashqi ko'rinishimiz, imijimiz to'laqonli bo'lishida bosh kiyimlarning ahamiyati haqida ular bilan suhbatlashamiz. Vaizlar, bugungi dasturimizda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Xosiyat Husanovaning ishtiroklari ko'zda tutilgan edi, lekin Xosiyat opa bugun bizga o'z betobliklari haqida xabar berdilar. Demak, bugunchalik ana shu suhbat amalga osha olmaydi. Albatta. Qadrli muxlislar, mana ko'rib turibsiz, sizlar uchun bir-biridan qiziqarli sahifalarni tayyorlaganmiz. Hozir biz navbatni e'lonlarga beramiz, undan so'ng mehmonlar bilan suhbatga kirishamiz. Demak, bizdan uzoqlashmang, navbat e'lonlarga. Qadrli muxlislar, Oydin hayot live dasturi davom etadi va bizning ilk mehmonimiz shifokor valiyolik Baxtinisa Azimboyeva. Assalomu alaykum yana bir bor. Alaykum assalom. Baxtinisa, biz bilamiz, bosh og'rig'ining sabablari ko'p va ular hammada har xil. Bugun biz qish kunlarida ro'y beradigan bosh og'rig'i, uning sabablari va tadbirlari haqida suhbatlashsak. To'g'ri aytasiz, bosh og'riqda juda ham har xil og'riqlar bor, lekin bosh og'riganda ko'pchilik darhol dori ichishga shoshiladi. Lekin shunday vaqtda men shoshilmang degan bo'lardim. Chunki bosh og'riqlar bu qaysidir kasallikning simptomi, ya'ni bizga organizmda bo'layotgan qaysidir kasallikning belgisi hisoblanadi. Shuning uchun bosh og'riqni qoldiradigan dorilar iste'mol qilganimizda bizga tashxis qo'yishga ham shifokorlarga ham qiyinchilik tug'diriladi. Shuning uchun bosh og'riqlarni har xil turlari bor. Peshonasi og'riydi, ikkita chakam og'riydi deydi, boshim ensa sohasida ko'proq og'riydi deydi, orqa qismida. Lekin bularning har biri bizga shifokorlarga qaysidir kasallikni aniqlash uchun kerak bo'ladi. Shuning uchun bosh og'ridimi, siz o'z bilimcha, o'z bilganingizcha shunaqa tadbirlar ko'rmang. Chunki albatta bunaqa bosh og'riqlar og'ir kasalliklarning birinchi ilk alomatlari ham bo'lishi mumkin. Masalan, meningit. Meningitni ko'pchilik biladi. U ham yallig'lanish, miyani mana shu meningokok bakteriyasi bilan yallig'lanishi og'ir oqibatlarga olib keladi. Undan tashqari, miyada har xil bakteriya viruslarni oqibatda yoki yuqori havo yo'lidagi shamollashlar, o'tkir respirator kasalliklardan mana shu tanamizga kirib kelgan viruslar mana shu miyada yallig'lanish chaqirgani uchun har xil ensefalitlar ham bo'lishi mumkin. Ensefalit ham bu miya qobig'ini yallig'lanishi deyiladi. Va shuningdek, ko'pchilikka namoyon bo'lgan qish kunlarida, ayni qish kunlarida har xil gaymaritlar, frontitlar va sinusitlar uchrashi juda ham ko'p. Chunki ana shu shamollashda burun havo yo'li orqali sovuq havoni kirishi, yuqori havo yo'lidagi interferon ishlab chiqarishini susayishi burundagi himoya funksiyasini kamayishiga olib keladi va xuddi shunday yallig'lanish, shamollash kasalliklarini olib keladi. Ya'ni frontitda mana shu peshona qismida luqqillab mana shu boshini usha olmay qoladigan luqqillab og'rishi mumkin. Bular ham kataralni yoki yiringli bo'lishi mumkin. Suyaklarning ichida yiringlar paydo bo'lishi mumkin. Lekin biz ayniqsa mana shu gaymaritda salgina mana shu ko'zimizga nima qiladigan og'irlik beradigan og'riqlar bo'lsa yuraveramiz. Keyin mutaxassisga kelganda mana shu muolajalarda juda ham har xil suyagigacha
кирп кетадиган даражада еринглар чыгады. Мен өзүм амалиётымда эң көп шунака муалажалар кыям үчүн түшүнөмүн ва у инсонларга мана шу даражагача алып келип, кийин жакшы муалажада чыгарып алсак. Лекин улар операция менен түгөткөндөрү хам бар. Мана шу жагларын ачып алып, ошо сүйөктөрүн хаммасын тешип, ичинен еринглерин сүйөктөргөчө тузалап ташашка туура келет. Ошон үчүн бул гайморит фронтит дегени бул онсон нерсе эмес. Азгина ауырды, нимадыр ичсем өтүп кетти деген кеселлик эмес. Ошон үчүн мутахассиске мурожаат кылыш керек. Албатта башыңыз ооруяптымы? Кайсы сахада? Айныкса көз алды, көзлөрүңүзгөчө ооруп берадиган сахалар булар синусит, фронтит, гайморит. Шунга этибар беришин сурардым. Ундан ташкары мияда кан тамырларынын кысылышы яки мисалы кан басымын көтөрүлүшү яки болмаса кан басым түшүп кетиши хам экинчи чекеде канакадыр ооруктар пайда болот. Айныкса мана шу энсе сахада көпүнчө мана шу боюндарынан кулактарыгача чаңгылап канакадыр ооруктар берипти десе, демек боюн умурткасы мана шу астрахандроз күзөтүлөт. Астрахандрозду ар сапар айтып отурман боюндагы мияга келеткен кан тамырларынын кысылышыга алып келет ва улар ооруктар бериши мүмкүн. Яки болмаса айныкса мана шу акыркы вакытлар жудаям көп көрүпмун. Боюндагы биринчи, экинчи, үчүнчү умуртка погонадагы нерв талаларынын ялыгланышы, шамоллашы, невритлер. Булар көпүнчө хам шамоллаштан келипти, хам асабийлашкандан, асабийлашып, зоркып, ана шу кандайдыр тажай, хафачы болуп калган адамдарда нервлардагы мана шу нервлардын хам кысылышы ооруктар берет, башыга ооруктар берет. Ошон үчүн бизде кан тамырды мана шу кеңейиши, тарайышы яки болмаса кан басымынын көтөрүлүшү көпүнчө каны я куюклугунан болуяпты яки кан тамырынын тарайышынан, яны кан тамырынын ичиге холестериндан мана шу деворлорго жапышып атеросклероз пайда болуяпты. Булар көпүнчө жашы катталарда күзөтүлөт ва улар хам чакка сахасыга ушу башыны канакадыр тыкылып тургандай ооруктар берет. Ва ундан ташкары бүгүнкү күндө аялдарыбызда анемия көп. Айныкса кыш күнлөрү мына шу көкөттөрдөн узагыраак болабыз. Кам калдык жудаям кем. Ва кам калдыкта мына шу көкөттөрдөн узаклашканыбыз үчүн эрте баарга барып баш оорушу күчөйөт. Чүнки биздер организмге керектүү витамин B группасы яки тоюмаган яки кислоталар канды хужайраларын мустахкамдайдыган яки болмаса витамин С, витамин А, витамин Е ана шундай азык оокатыбыз рационунда жетерлик болмаса бирлемчи белгилери ана шу чакка сахасында азгинагина ооруктар берады яки холсуздук, кубатсыздык берады, лекин ооруп хам берип турат яки көзүнүн алды тынып кетиши, караңгылашып кетиши белгилери болады. Ундан ташкары интоксикациянын акыбатында баш ооруктар болот. Интоксикация бу нима? Токсинлер танада көпөйүп кетти. Яны кайсыдыр оокатта захарланыш болсо, захарланыш болсо. Яны биз билип билмастан кандайдыр оокат жеп койдук, танамызда ичимиз өтүшү башлайды. Мына карайң, ичек кесалыгында башта оорук берет. Карайң, ичимизде нима захарланыш болсо, хам башыбыз ооруйду, хам ичимизде кандайдыр ооруктар пайда болот. Ва ич сурулушу пайда болот. Ана шунда интоксикация вактыда чеке. Яки болмаса гриппте масалан, яки өткүр респиратор, температура, шамолладыңыз, катык кесел болсоңуз билесиз, көпчүлүк билет, баш ооруйду. Ана шундай баш ооруду дегени бу сигнал, бу акыбат. Яни акыбатты сигнал өчүрүп койду дегени менен у кесалликти түзөттү дегени эмес. Шунун үчүн бизде кайсы кесалликтер мавжут экенин бизде аныклык киритип алышыбыз үчүн бу симптомлордон бири хисапланат. Жакшы. Бактылыс апа, мына шу суук күндөрдө баш кийимсиз жүрүш хам баш ооруга сабап болушу мүмкүн. Албатта. Айныкса мана шу өзүмдүн амалиётумда мана шу аялдарым сочи узунку ана шу юуп жакшы курутулмастан ромал менен ороп чыктым дейди, лекин яз күнлөрү хам ушундай башыны курутуп чыккан пайтыда жудаям катта шамоллашлар болуяпты. Айныкса мана шу боюндагы кан тамырлар, нерв тамырларынын шамоллашы башыны ушунака ана кылат, у аялдар асабий болуп калат, эч нерсе жакмайт үйүдө, тажайм болуп калат, кийин хаят уну көзүгө нема жаман көрүнөт.
bo'ladi, chunki ayni bizlar o'zimni amaliyotimda shikoyatlarni anamnezini so'raganimda boshingizni yaxshi quritmasdan ko'chaga chiqasiz desa xuddi shunday deb ko'p ayollar shunaqa javob beradi va meni oldimga kelganda boshlarini ko'tara olmay ana shu og'riq qoldiradigan dorilar ichib ichib keyin o'zgarmagandan keyin murojaat qilishadi. Shuning uchun albatta boshingizni ehtiyot qilish uchun buni yuvgandan keyin mana 2 soatda tanada qurish mumkin. Tanada qurish mumkin. Mana shu bugun quritgichlar bilan quritgan bilan bu yarim soatda quriydi degani emas. Rahmat Baxtinsopa, foydali tavsiyalar bo'ldi. Ana endi biz navbatni reklama huquqi asosidagi sahifamizga beramiz. Marhamat. Havasim kelyapti. Imom bilan shapkalarni nima shunaqa yonboshlatib kiyishni yaxshi ko'raman. Nima deysiz bu sizga bo'lsa, bitta filmda, model haqidagi filmda Jalnur Supradada mana shu shunaqa qilib 10 yil oldin ishlangan kino. Yana juda ham qadrli muxlislar tomosha qilayotganingiz Oydin hayot live dasturi. Mana ko'rib turibsiz, bizning mehmonimiz imij maslahatchisi Oydinoy To'xtayeva. Hozir Barno opa bosh kiyim tanlashlar borasida menimcha biroz qiynalyapti. Oydinoy opa, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Oydinoy opa. Bosh kiyim tanlash shunchalik qiyinmi? Barno opa boydan biri shu bosh kiyimlarni almashtirib kiyib ko'ryaptilar. Barno opa, qaysi biri yoqdi? Menga hammasi yoqyapti oxirida. Faqat shu qoidasini bilib olsam bo'lgani va Oydinoy bosh kiyim tanlashda ham ma'lum qoidalar bor va biz ularni bilishimiz kerak. Shunday emasmi? Albatta, albatta. Bosh kiyim tanlashda ko'p ayollarimiz, ko'p yoshlarimiz, ayniqsa yosh kelinlarimiz, yosh ayollarimiz qiynalishadi, chunki turmushga chiqqandan keyin sport uslubidagi bosh kiyimlarni o'zlariga ep ko'rishmaydi. Ro'mollarni o'rashlarida o'zlari bir qattaroq, qattaroq his qilib qolishadi. Shu sababli ko'pincha bosh yalang chiqib, boshlarini shamollatish yoki mutaxassisimiz boya aytib o'tganlaridek, mana shunday bir sog'liqqa zarar yetkazadigan holatga kelib qolishi mumkin. Shu sababli bir nechta qoidalarni hozir qizlarimizga, ayollarimizga aytib o'tamiz. Eng zarurlarini hozirgi kunda mana bunday sovuq havolarda bosh kiyimlardan albatta foydalanish kerak. Bu albatta sharflar yoki ro'mollar bo'lishi shart emas. Bu bunday paytlarda eng birinchi o'rinda xarid jarayonida ahamiyat berishimiz kerak bo'lgan narsa yuz tuzilishi. Yuz tuzilishiga qarab qandaydir bir kenglikdagi, kattalikdagi, kichiklikdagi bosh kiyimlarni xarid qilishimiz kerak. Jumladan mana bunday bosh kiyimimiz bor, juda ko'p qizlarimiz foydalanishadi, o'g'il bolalarimiz ham jumladan erkaklarimizdan foydalanishadi. Tavsiya qilardimki, har qanday holatda ham mana shunday to'qilgan bosh kiyimlarimizni yopishgan o'ta kichiklarini xarid qilmaslikni. Birmuncha bo'shroq turadigan, birmuncha kengroq to'qilganlarni xarid qilishlarini tavsiya qilaman, chunki bizning O'zbekiston hududimizda, bizning yurtimizda ayollarimizni ham, erkaklarimizni ham yuzlari birmuncha asgina kattaroq. Shu sababli agar biz bosh kiyimimizni o'ta tor qilib kiyadigan bo'lsak, bu yuzimizni birinchi planga chiqib ketib qolib, qizlarimiz o'zlarini noqulay his qilishlari mumkin. Mana shu sababli biz bugungi kunda hozir sizga yoqqan mana bu kepka sifat shapkalar, kepka sifat bosh kiyimlar yoki bo'lmasa mana bunday bosh kiyimlar juda ham qulay, chunki bularni oldidagi mana bu soyaboni yuzimizni birmuncha ichkariga kirgizishga yordam beradi va juda chiroyli ko'rinadi. Ham mana shunday soyabonlarning ostida qizlarimizning qosh ko'zlari qora bo'lib juda chiroyli ko'rinib turadi. Ko'rinish jihatdan erkaklar bosh kiyimiga ham o'xshab ketadi. Erkaklar bosh kiyimiga o'xshaydi, nimagaki bu men like uslubida, men like uslubi esa erkaklar garderobidan ayollar garderobiga kirib kelgan liboslar hisoblanadi. Yarashar ekan, Barno opa. Albatta, qish kunlarida ham quyoshli kunlarimiz bor, ana shunda himoya qilish ham juda ham qulay. Va Barno opa, bu efirimizga to'g'ri kelmas ekan, chunki sizning yuzingizga soya tushib qolyapti. Operatorlarimizni nigohlaridan sezyapman. Tushunarli. Va Oydinoy, meni xabarim bor, oxirgi paytlarda mana shunday bichimdagi, mana shunday ko'rinishdagi bosh kiyimlar ham urf bo'ldi. Juda ham qiziqdim, lekin sizdan maslahat olmasdan xarid qilganim yo'q. Marhamat, menga bu bosh kiyim haqida ma'lumot bersangiz. Bosh kiyimlar sport uslubiga kiradi. Yo'q, bu sport uslubiga emas, klassik romantika uslubiga kiradi. Panamka deb nomlangan uslub. Bu bosh kiyimni o'zi asl kelib chiqishi 20-chi asrlarda Birinchi jahon urushidan keyin ofitserlarni yoki o'sha erkaklarimizni bosh kiyimlariga o'xshatib tikilgan. Harbiylarni bosh kiyimiga o'xshatib tikilgan charm
Лигием это барберин. Вообще, рус тарда колокольчик деп аталиган баш киимлер боган. Кейн бу баш киимлер хоган. Энда хазир конга келиб, яна мода кайтиб, яна шу бизни Ўзбекистон ҳудудига яна айтиб ўтаман, ўша соябончаси борлиги учун ҳам қизларимизга жуда ҳам қўл келади ва ярашади. Тўғри кийишни ҳам ўрганинг. Тўғри кийгани маъқулми ёки ўзи одатим бўйича тушадими? Балки бир четини қандайдир қайриб битта гул тақиш керакдир балки. Бу ўзингизни дидингизга ҳавола, бу ўзингизни хоҳишингизга ҳавола. Сизга қандай қулай бўлса шундай кийишингиз мумкин. Мана ҳозир ҳам жуда чиройли турибди. Менимча бунда энди операторларнинг эътирози бўлмайди, чунки кўзи очилди бир тарафдан. Мана шундай қилиб кийиш мумкин. Булар хам, ҳаммага ҳам тўғри келавермайди. Ёш қизларимизга, айниқса чарамлари жаям issiq эмас. Булар энди бирмунча агар астарли бўлса, ичлари issiq бўлса, қизларимизга, ўрта ёшли аёлларимизга тўғри келади. Ўрта ёшдан каттароқ бўлган аёлларимизга, 50 ёшдан юқори бўлган аёлларимизга имкон қадар бош кийимларда ромоллардан ёки шарфлардан фойдаланишларини тавсия қилардим. Тушунарли. Энди бўйин шарфларига ozgina urg'u beramiz. Bosh kiyimlar bilan bo'yin sharflarini o'sha aynan bir xil matodan bir xil rang bo'lishi hozirgi kunda aktual emas. Bugungi kunda mana ko'rib turganingizdek, mana bunday bosh kiyimlar uchun xuddi shu ranglardan foydalangan yoki shu ranglarni yana takrorlaydigan, shu ranglarni ifodalaydigan sharflardan, qandaydir printli sharflardan foydalanish mumkin. Chunki bizni mana shunday sharflarda aksent bo'yin qismimizda va bosh qismimizda bo'ladi. Mana shunday holatlarda biz mana shunday bosh kiyim rangidagi palto'lardan yoki kurtkalardan yoki ustki kiyimlardan foydalanishimiz mumkin va bu bizni obrazimizni yana ham boyitib ko'rsatadi. Tushunarli. Bo'yin sohasiga o'raydigan sharflarimiz imkon qadar qishni kunlarida issiqroq yoki yumshoq matolardan bo'lganligi yaxshi. Yozni kunlar, bahor yoki yoz kunlarida ipak matosidan bo'lgan silliq sharflardan foydalanishimiz mumkin, lekin qish kunlarida bunday sharflardan foydalanishni tavsiya etmayman. Mana bu charm bosh kiyim ham juda ham hozirgi kunda aktual. Buni astar qismi, ichki qismi birmuncha issiqroq, shuning uchun sovuq tortadi deb ayta olmaymiz, lekin yana aytib o'taman, endi bosh kiyim charm bo'lgandan keyin bo'yin qismimizdagi bu yumshoq matodan va issiq bo'lishi kerak. Odina opa e'tibor berayotgan bo'lsangiz, Barno opamga qaysi birini kiysa ham yarashyapti bosh kiyimlar, to'g'risini aytishim kerak. Albatta, hammasi ham yarashyapti, chunki bosh kiyim kiyayotganda umuman ayollarimizda kompleks bo'lish kerak emas, ya'ni o'ziga bo'lgan e'tiroz bo'lish kerak emas. Barno opamda bu narsa yo'q hozir, shuning uchun Barno opam bemalol hammasini kiyib va bilasizmi, oldinda mana shu bosh kiyimlarni ichida mana shu telpak menga juda ham yoqadi yoki yoqdi desa bo'ladi. Albatta, yoqish sababini ham aytib o'tishim mumkin. Qadrli muxlislar, bir sirni ochaman. Bu bosh kiyim haqiqatda Barno opamning o'zlarini bosh kiyimlari. Mana shu qish mavsumi sovuq boshlangandan beri shu bosh kiyimda ishga keladilar. Albatta, bu ham salomatlik uchun va yarashgan Barno opa. Yarashgan, shu uchun ham ko'rsatmoqchisiz efirda. Biz mana shu efirni bosh kiyimlarga mo'ljallaganimizdan beri Barno opam shu bosh kiyimimni ko'rsataman. Albatta ko'rsatishim kerak. Bilasizmi, Oydinoy, mana shu bosh kiyimni o'zim uchun sovg'a tariqasida xarid qilayotgan paytimda yonimdagi dugonalarim bizda qish u qadar sovuq emas-ku, nima qilasan shunaqa qalin telpakni deyishgan edi. Mutaxassis sifatida mana shu bosh kiyimni o'rni, joyi, joizligi haqida ham to'xtalib o'tsangiz. Albatta, albatta, garderobimizda bizda ham endi baribir qish, mana bu yil qishimiz yaxshigina sovuq bo'ldi. Shu uchun garderobda qizlarimizga, ayollarimizga tavsiya qilardimki, kami bilan ikki xil bosh kiyim bo'lishini yoki ko'pi bilan uch xil bosh kiyim bo'lishini. Bulardan bittasi mana bunday bosh kiyimlar bo'ladigan bo'lsa, yana bittasi sport uslubidagi bosh kiyim, bu klassik uslubidagi bosh kiyim, sizni qo'lingizdagi esa drama uslubidagi bosh kiyim. Bu bosh kiyim natural bo'lsa yoki bo'lmasam bir qandaydir o'ziga yarasha drama uslubini ko'rsatadigan bo'lsa, bunday bosh kiyimlarni xohlagan ixtiyoriy joyingizda foydalanishingiz mumkin. Chunki bizda uchta qishda ayniqsa erta saharlab oydan hayotga kelayotgan paytimizda kun juda ham sovuq bo'ladigan paytlar bo'ladi. Shu telpakni bostirib, shu oydan hayot qaydasan deb ketaveraman. Hech kim meni tanimasligi ham. Bir narsa so'ramoqchi edim, mana menimcha bu o'zimizni hunarmandlar tarafdan tayyorlangan, to'g'rimi? Albatta, Xorazm viloyatiga safarda bo'lganimizda, sayohatda bo'lganimizda mana shu
o'zimizni hunarmandlardan o'sha mahalliy albatta xarid qilganman, rohatlanib mazza qilib juda ham bilan tanlangan, chunki asosan Xorazmga borganlar bilishadi, o'sha xarid jarayonlarida ko'rishimiz mumkin katta telpaklarni, ularni milliyligini ko'rsatuvchi, etnikani ko'rsatib beruvchi bosh kiyimlar juda ham ko'p, lekin ularni ichida mana kundalikka kiyish mumkin bo'lgan bosh kiyimlar ham bor. Buni hamma ham ko'ravermaydi. Mana siz juda ham chiroylisini tanlagansiz. Va yana bir narsaga e'tibor berish kerak, menimcha nazarimda mana shu bosh kiyimni qancha xizmat qilishi ham borda, menimcha Barno opa bu bosh kiyim ancha xizmat qiladi sizga. Shu sifat jihatidan ham u taraflarga ham e'tibor berish kerak. Ha, shu sababli garderobda agar sizni garderobingizda sizni uslubingiz drama bo'lsa, biz oldingi ko'rsatuvlarimizda drama uslubi haqida gapirganmiz. Mana shunday drama uslubi sizni xarakteringizda bo'ladigan bo'lsa, bunday bosh kiyimingizni xarid qilganingizdan keyin albatta sizda boshqacha uslubdagi bosh kiyim ham bo'lishi kerak, chunki bu bosh kiyim tez ko'zga tashlanadi va sizni tez joningizga tegib qolishi mumkin. Shu sababli sizga tavsiya, har xil bosh kiyimlarni bir nechtasini olib almashtirib kiyib, bir yilda qish mobaynida bir 3-4 marta buni kiysangiz, qolgan paytlarda boshqalardan foydalanishingiz bemalol mumkin bo'ladi. Oydinoy, yana bir masala, meni garderobimda kepkalarni, mana shunday shapkalarni turli xilini ko'rishingiz mumkin, topishingiz mumkin va yoz oylarida, bahor, kuz oylarida meni kamdan kam holatlarda kepkasiz uchratasiz. Lekin endi bilasizmi, vaqt o'tib boryapti va yoshga nisbatan ham biroz xijolatlik yo'q emas. Aytingchi, qaysi yoshgacha biz mana shunday kepkalarni kiyish huquqiga egamiz? Umuman olganda yoshimizni bunga unaqa sizni aynan yoshingizga bunga aloqasi yo'q, chunki buni joyi bor. Biz albatta joyiga qarab kiyishimiz kerak. Masalan, yozgi kunlarda agar siz sport uslubida bo'lsangiz, sizga tez-tez ishingizni bitirish kerak bo'lsa, sizga bu narsa qulay bo'lsa, albatta siz soyabon sifatida ko'z oynaklar bilan bemalol kiyishingiz mumkin. Chet elga safarlarga borganda yoki qandaydir sayohatlarga borganingizda, tog'li joylarga, tabiat qo'yniga qaningizda bu sizga juda ham qo'l keladi va busiz aytishim mumkin iloji ham yo'q. Va ayniqsa biz yuz terilarimizni quyoshni to'g'ridan to'g'ri nurlardan himoya qilish uchun eng yaxshi vosita hisoblayman o'zim. Demak, Oxinjon, xudo xolasa nasib qilsa 70-80 yoshimda ham meni ko'chada kepkada uchratib qolsangiz, kulmasak ham bo'lmaydi, chunki imijmeker maslahati bo'ladi. Albatta. Va oldin yuqorida aytingiz, telpakni yaxshi did bilan tanlab siz deb. Siz bilan hamkorlik ham albatta bizga libos tanlashda albatta o'zini katta yordamini hissasini qo'shadi. Mana yana bir narsani aytib o'tishimiz kerak. O'sha ayollarimizga yana bir narsa, mana shu o'zimizning milliy ro'mollarimiz ham juda ham yarashadi. Bu haqida ham aytib o'tishim kerak. Chunki biz doim ko'rganimizda, ko'zga tashlanganda juda boshqacha ko'rinadi, chiroyli ko'rinadi. Buni ham aytib o'tishimiz kerak va bosh kiyim sifatida ro'mollardan foydalanamiz. Sizga juda ham yarashadi, Barno opa. Men aniq bilaman. Oydin opa, qisqa erkaklarimiz ham mana shu bosh kiyim tanlashda nimalarga ahamiyat berish kerak? Erkaklarimiz uchun ham boya aytib o'tganimdek, boshlariga bir muncha ozgina bo'shroq turadigan, yumshoqroq turadigan bosh kiyimlardan foydalanish tavsiya etiladi. Qishni kunlarida ham, yozni kunlarida ham agar yuz chiziqlari shuni taqozo etsa, bizda bir muncha ozgina soyaboni bor bosh kiyimlardan ham foydalanishlari mumkin bo'ladi va erkaklarimizga ham mana shunday telpakli, ayniqsa to'qroq rangdagi yoki sochimizni rangiga yaqinroq bo'lgan ranglardagi bosh kiyimlarni ham xarid qilish tavsiya etiladi. Juda yaxshi, katta rahmat. Mana amaliy isboti, qadrli muxlislar, ko'rishingiz mumkin, Barno Yulxonni ro'molda ko'ryapsiz va juda ham chiroyli yarashdi Barno opa. Rahmat. Ro'molda bunchalar go'zalsan degan bir chiroyli qo'shiq bordi. Qolgan so'zlar esimdan chiqib ketdi. Shu joyi kerak edi hozir. Va mana rejissorimiz menga bir aksessuarni uzatyaptilar. Albatta bundan foydalanishim kerak. Albatta, Gulnoz opaga rahmat buning uchun. Obrazim to'la qonli bo'lish uchun qarang, biz qanchalik go'zalmiz o'zbek ayollar. Juda chiroyli. Albatta, albatta. Yuz chiziqlaringizga mana shunday ko'z oynaklar hozir mos keldi. Nimagaki bizni bosh kiyimimizda ham, o'sha ro'molimizda ham shakl aynan to'rtburchak shaklida va biz bunga ko'z oynakni ham moslab taqqanimiz. Qarang, hozir milliy uslub ham bor. Hozir endi ko'z oynak taqilgandan keyin qanaqa uslub desak bo'ladi? Umuman uslub bu hozir drama uslubiga kirdi, chunki ko'z oynaklar taqilgandan keyin biz baribir ko'zga tashlanamiz ko'chada yurgan holatingizda ham. Qishni kunlarida drama uslubida kiyinuvchi ayollarimizga judayam tavsiya qilgan bo'lardim, mana shunday chiroyli did bilan ko'rinish uchun va chiroyli ko'rinish uchun. Oynoy, agarda mana shu hozirgi meni o'sha tashqi ko'rinishim bosh qismida deylik yoqayotgan bo'lsa, muxlislarimiz uchun aytishim mumkin, bu yerda meni o'zimga bo'lgan ishonchim, o'zimni
yaxshi ko'rishim, mutaxassisni Oynoy To'xtayevani to'g'ri maslahatlari va do'stlarimni kerakli paytda qo'llab-quvvatlay olishi menga mana shunday obrazni yaratishga yordam berdi. Oynoy, nima ham deysiz? O'rinda bir etiket bo'yicha shu dunyo madaniyati bo'yicha bir narsani aytib o'tmoqchi edim. Hurmatli ayollar, biz hozir faqatgina taqib kiyib ko'rsatdik. Jamoat joylarida yoki bo'lmasam yopiq nima deymiz, pространство yopiq joylarda, binolarning ichlarida biz quyoshga qarshi ko'zoynaklardan foydalanmaymiz va bosh kiyimlarni ham dunyo madaniyati bo'yicha yechishimiz kerak bo'ladi. Bugun biz o'sha ko'rsatib berdik xolos va Oynoy, bugungi suhbat uchun minnatdorlik bildiramiz. O'ylaymizki, ko'pchilik o'zi uchun juda ham foydali tavsiyalarni olishdi, chunki ba'zan biz bosh kiyimni to'g'ri tanlay olmaganligimiz uchun, bu haqida o'quvimiz yo'qligi uchun bosh aylang yurishga majbur bo'lamiz. Bu esa yuqorida aytganimizdek, salomatligimiz uchun jiddiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Katta rahmat Oynoy opa, juda ham kerakli tavsiyalar bo'ldi. Har doimgidek muxlislaringizga tavsiyalaringiz va tilaklaringiz. Bugungi muxlislarim uchun tavsiyalar, bosh kiyim xarid qilasizmi, umuman qandaydir boshqa libos xarid qilasizmi, har doim ortiqcha xarajatlardan ehtiyot bo'ling. Ortiqcha behuda xarajatlardan, behuda sarflangan pullardan ehtiyot bo'ling. Eng keraklisini, eng siz uchun zarurlarini bugun xarid qiling. Yaxshi. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Oynoy, xalqimiz aytmoqchi, bugun biz ham Oynoy Hayot Life ijodkorlari sizga eng yaxshi tilaklarimiz. Boshingiz omon bo'lsa deymiz. Boshimiz omon bo'lishi esa har birimizning o'z qo'limizda azizlar. Juda yaxshi. Qadrli muxlislar, hozir biz navbatni e'lonlarga beramiz. Undan so'ng amaliyotchi psixolog Barno Ilhomova sizlar uchun kerakli tavsiyalar berishga shay turibdilar. Demak, bizdan uzoqlashmaysiz, navbat e'lonlarga. Qadrli muxlislar, siz O'zbekiston teleradio kanalida Oydin hayot live dasturini to'g'ridan-to'g'ri efirda tomosha qilyapsiz va balki tinglayotgan bo'lishingiz mumkin. Biz bundan mamnunmiz va va'da qilganimizdek amaliyotchi psixolog Barno Ilhomova maslahat berishga shay turibdilar. Barno opa, harbiy xizmatni o'tash uchun ruhiy tayyorgarlik qanchalik muhim? Juda ham muhim Oxunjon, va bugun biz nima uchun aynan mana shu mavzuni tanladik, chunki barchamizga ma'lum, ertaga bizning yurtimizda Vatan himoyachilari kuni nishonlanadi va ana shu munosabat bilan biz bugun ota-onalarimizga, buvijon, buvajonlarimizga, kerak bo'lsa aka-ukalarimizga mana shu harbiy xizmatning insonning ruhiyatida, uning shakllanishida qanchalik ahamiyatga ega ekanligi haqida alohida to'xtashni joiz deb topdik. Va fursatdan foydalanib Oxunjon, albatta biz ertangi bayram bilan bugun tabriklash imkoniyatimiz bor. Barcha harbiylarimizni, vatan himoyachilarini, otajonlarimizni, ular ham o'z vaqtida harbiy xizmatni o'tashgan tog'alarimiz, amakilarimiz, aka-ukalarimizni barchalarini tabriklaymiz. Ilohim baxtimizga erkaklarimiz sog' bo'linglar, har doim omatingiz siz bilan yor bo'lsin. Demak, har bitta oilada farzand katta bo'lar ekan, u qiz bo'lsin, o'g'il bo'lsin, ana shu farzandni to'laqonli shaxs sifatida shakllanishini har birimiz istaymiz. Jamiyatda o'z o'rnini topish ham biz uchun juda ham muhim va ayniqsa o'g'il bolalarni tarbiyalayotganda biz ota-onalar, buvilar, buvijonlar nimaga ahamiyat berishimiz kerak deganimizda, albatta erkak kishining g'ururi mustahkam bo'ladigan bo'lsa, u o'zini hududini deylik mustahkam himoya qiladigan haqiqiy erkak bo'lib shakllanadi va bu borada harbiy xizmatning o'ziga xos qo'shadigan hissasi beqiyos. Va yuqorida siz aytmoqchi, ruhiy tayyorgarligi bo'lish kerakmi degan savolingizga ha deb javob beraman. Demak, yigit kishi, o'g'il bola harbiy xizmatga borgunga qadar ham oilada shunday tarbiya topish kerakki, shunday munosabat qilish kerakki, ana shu yigitga u kelajakda butun bir oilaning boshlig'i, suyanchi va barcha mas'uliyat unda ekanligini va nafaqat oilasi uchun, balki yurti uchun, millati uchun ham u o'sha himoyachi bo'la olishini ta'kidlab, mana shu holatda uni tayyorlab borishimiz kerak bo'ladi. Agarda biz shunday to'g'ri yondashuv bilan farzandimizni o'sha harbiy xizmatga yuboradigan bo'lsak, harbiy xizmat berishi mumkin bo'lgan mana shuncha afzalliklarga ega bo'lishi mumkin, lekin harbiy xizmatga borishdan avval bolaning o'ziga bo'lgan ishonchi past bo'ladigan bo'lsa, u doimiy ravishda tanqid ostida bo'lgan, boshqalarga solishtirilgan va kamsitilgan bo'ladigan bo'lsa, u holatda harbiy xizmat uning zarariga ishlashi ham mumkin. Buni ham aytib o'tishimiz kerak. Shuncha savolingiz juda ham o'rinli. Demak, aziz ota-onalar, biz harbiy xizmatdangina farzandimizni erkak kishi sifatida, shaxs sifatida shakllanishini kutmasdan, biz harbiy xizmatgacha farzandimizni, o'g'il bolani shaxs sifatida shakllanishiga to'laqonli yordam bergan bo'lishimiz kerak. Juda yaxshi. Ana endi
Барнопа бюджетында бұрынсан айтып отмашын, яшлығымызда шу отам Германияда қызмат қылгелер, Берлинде танкчи болып қызмат қылгелер, айтып отшым керек. Шу расымларыны көрардым да, харби қызматтегі расымларыны шу яшлығымызда бізім орзу оқығанымыз. Отам тоғырысы, нема дейді, харби үч-үчі болышымды қақылыңа, өші кішкен әлігімді еркеліп, шүнге юналтырылген. Оны санаткор болышке юналтырген. Шу дейкен, шу ватанпарварлік туйғылары үшінде ұйғанген десем, менімше мұбалаға болмайды. Албатта, албатта. Ана шундай мұхитта катта болған егіт кіші хақиқи еркеклік сифатларын яхшы ровожланып, оны ташқарыға чықара алады. Демек, ана шундай мұхитта катта болған егіт кіші үшін харби қызмат қызмат егітлерге нымалар беріш хақыда бір қадар вақтымыз еткенше тоқталып отамыз. Демек, авалан бар, біз юқарды бір нече бар ta'kidlab o'tganimiz, vatanparvarlik hissi bu yerda juda ham yaxshi rivojlanadi. Chunki harbiy xizmatda aynan o'sha himoyaga qaratilgan barcha ko'nikmalar hosil qilinadi. Butun diqqat e'tibor mana shunga yo'naltirilgani uchun ahamiyat berib qarasangiz, o'sha harbiy xizmatni o'tagan yigitlarimizda o'sha o'zini millatini, o'zini hududini, o'sha tashqarida notanish bo'lsa ham, ayol va qizlarga bo'lgan munosabatini boshqacha ekanligini, afzalroq ekanligini ko'rishingiz mumkin. Demak, notanish bo'lsa-da o'z millatini, o'z hududida yashaydigan ayol va qizlarga bo'lgan hurmatli munosabat ham uning vatanparvarlik xususiyatidan dalolatdir. Demak, mehnatsevarlik o'z-o'zidan ma'lum, chunki u yerda juda ham qat'iy tartib asosida hayot kechiriladi va o'sha mehnatsevarlik sifatlari ham yaxshi rivojlanish uchun imkoniyat hisoblanadi harbiy xizmat. Intizom, ya'ni shu yuqorida men aytib o'tgan intizom juda ham qat'iy u yerda rioya qilinadi intizomga. Bundan tashqari har bitta yigit kishida harbiy xizmat barobarida kommunikativ jihatlar ham juda ham yaxshi rivojlanadi. Ya'ni xushmuomalalik, muloqot qilish, aytaylikki, xushmuomalalik men shu bir qarashdayoq ajratib olishim mumkin, o'sha harbiy xizmatni o'tagan yigitlarda kattalarga nisbatan hurmat tuyg'usi, kichkinalarni esa izzat qilish, ya'ni ularni ayash ularda yaqqol ko'rinib turadi. Chunki u yerda mana shu tartiblar, subordinatsiya juda ham qattiq rioya qilingani uchun, demak, yaxshi shakllanadi. Buyruqqa bo'ysunish, demak, o'zidan katta o'sha lavozimdagilarni buyruqqa bo'ysina olishi ham yigit kishida hayotning buyruqlariga ham bo'ysinishini osonlashtiradi. Demak, do'stlikni qadrlash, qiyin vaziyatlarda boshqalarni qo'llash, boshqalarga so'z va amallar bilan yordam berish, boshqani g'urur va sha'nini himoya qilish, boshqalarning o'ziga nisbatan ham, boshqalarga nisbatan ham qo'pollik va kamsitishlarga yo'l qo'ymas chek qo'yish mana shu yigitlarimizda yaxshi shakllangan bo'ladi. Ahamiyat berib qarasangiz, o'sha tom ma'nodagi harbiy xizmatni rostdan his qilib, xizmat qilib kelgan yigit tashqarida boshqa bir zaifroq insonni xafa qilishayotgan joyda yoki nohaqlik bo'layotgan joyda u notanishmi, tanishmi qarab o'tirmasdan albatta himoyaga chog'lanadi. Demak, bu insonning insoniylik xususiyatlarini ham rivojlantirishga yordam beradi. Va yana bitta o'ziga xos bir jihati bor, do'stini noma'qul ishlardan qaytarish xususiyati ham ularda yaxshi rivojlanadi, chunki biz yuqorida aytgan intizom harbiy xizmat vaqtida juda ham qat'iy talab qilinadi. Unga rioya qilingandan keyin bu yerda oq bilan qorani, foyda bilan zararni ajratib olish xususiyatlari ham yaxshi shakllanadi. Jismoniy va ruhiy ko'nikmalarga keladigan bo'lsak, organizmning tashqi ta'sirlarga qarshiligini kuchaytirish, ya'ni immunitet bu yerda kuchayadi. Chunki jismoniy tarbiya, jismoniy mashqlar, ma'lum bir aytaylikki, tankni boshqarish uchun ham insonda jismoniy tayyorgarlik bo'lish kerak. Yoki o'sha avtomatni to'g'ri ushlab, to'g'ri o'sha mo'ljalni olish uchun ham yelkalar, qo'llar baquvvat bo'lishi kerak. Demak, jismoniy o'sha tashqaridan ko'rsatilgan ta'sirga organizm, tanamiz, tana yigit kishining tanasi chiniqadi. Endi o'sha tashqi ta'sirlarga faqatgina o'sha tanamizga harbiy xizmatchilarning tanasiga bo'lgan yuklamalar emas, ruhiy yuklamalar ham tushadi. Chunki birinchi, ikkinchi kunda yoki birinchi, ikkinchi haftalarda u yerga adaptatsiya qilish juda ham qiyin kechadi. Moslashish juda ham qiyin kechadi. Va mana shu borada albatta yigit kishini oilada olgan tarbiyasi, unga bo'lgan munosabat yaqqol ko'rinib qoladi. Va mana shu qiyinchiliklarni, mana shu sinovlarni boshidan o'tkazgan yigitni albatta ruhiyati kuchli bo'lish imkoniyati u yerda bor.
Ва навбатдаги ўз кучига ишониш ҳам ҳар битта одамга муҳим, айниқса эркак кишига жуда ҳам муҳим ҳаётий бир омил ҳисобланади. Ўз кучига ишониш. Демак, бу ерда йигит ўзини ҳам жисмонан, ҳам рухан синаб кўриш натижасида дуч келган қийинчиликларни енгиб ўтганини кўргандан кейин, демак, ўзига бўлган ишончи мустаҳкамланиб боради. Мен эплай уддалай олдим, мен эплар эканман деган ўзига бўлган ишончи кучайиб боради. Қатъийлик ва мақсадга интилиш кучайиб боради, чунки у ерда ўша раҳбарлар ҳеч битта ҳарбий аскарни белгиланган вазифани бажармаслигига қўйиб қўйишмайди. Албатта, меҳнатлар билан қийинчилик бўлса-да, натижага эришишга шарт. Жасурлик, журъатлилик. Журъатлилик бу ўша ноҳақликка қарши чиқмоқчи бўлганда ҳам ёки ўзини позициясини ҳимоя қилмоқчи бўлган тақдирда ҳам керак бўлади ва шу ўринда ҳарбий хизматни ўтаган йигитларимиз кўпчилиги, асосан кўпчилиги ўзи турмуш қургандан кейин ўз оиласи учун, аёли учун, фарзандлари учун ҳам масъулиятни ўз бўйнига ола олади. Керак бўлса, ўз оиласини сақлаб қолиш учун ҳам журъати етадиган ҳақиқий эркаклар бўлишади. Демак, топқирлик, чунки машқлар бажарилганда ani o'ldirish kerak, o'zi o'lib qolmasligi kerakki o'xshagan mashqlar bajariladi. Demak, bu yerda odamni fantaziyasi ham yaxshi ishlashni boshlaydi. Chidamlilik o'z-o'zidan ma'lum, o'zini boshqara olish. Mana shu yerda juda ham muhim bir narsaga to'xtalib o'tishimiz kerak. Biz ko'p har doim aytamiz, ayollarni emotsiyalar boshqaradi, erkaklarni esa mantiq deymiz. Lekin ko'p holatlarda o'z emotsiyalarini boshqara olmagan va mantiqqa quloq sola olmagan erkaklarimiz ham, yigitlarimiz ham jamoa joyida o'zini tutishi yoki o'sha kerakmas haqorat so'zlarini ishlatishi yoki qo'lini yugurdakligi bilan o'z obro'larini to'kib qo'yish holatlari ham ko'p bo'ladi. Lekin harbiy xizmatni tom ma'noda, haqiqiy ma'noda o'tagan yigitlar o'zlarini boshqara olishadi. Ular do'stim keling ukam yoki bir chetga chiqib alohida gaplashaylik deyishga ularni o'sha asablari yoki emotsiyalari yetib beradi. Va ayniqsa kutilmagan vaziyatlarga tayyor bo'lish, demak, yuqoridagi mashqlar barobarida kutilmagan holatlar sun'iy ravishda tashkil qilinsa-da, mana shu ko'nikmalar erkak kishini hayotida bo'ladigan kutilmagan vaziyatlarga tayyor turishini. Ana shunday kutilmagan vaziyatlarda o'zini yo'qotib qo'ymaslikka aqli, irodasi, sabri, chidami yetishini shakllantirib beradi. Demak, bunday yigitlarimiz o'sha hayotda bo'ladigan turli xil balandpastliklarda, turli xil qiyinchiliklarda ham albatta o'z joylarida, o'zlarini mavqelariga, yoshlariga mos ravishda o'zlarini tuta oladilar. Lekin alohida yana bir bora takrorlab o'tmoqchiman, harbiy xizmat mana shunday ko'nikmalarni rivojlantirishi mumkin, qachonki harbiy xizmatgacha yigitlarimiz to'g'ri tarbiyalangan, ularga to'g'ri munosabat qilingan bo'lsagina. Aks holda harbiy xizmatning o'sha tangani ikki tomoni bo'lgani kabi nojo'ya ta'sir ham bo'lishi mumkin, ya'ni o'sha yigit ruhan sinib qolishi, o'zini jismonan zaif deb tanib bilib qolishi holatlari ham bor. Bundan juda ham ehtiyot bo'lishimiz kerak. Demak, bugun bizni tinglab turgan ota-onalarimiz, buvijon, buvajonlarimiz, aka-ukalarimiz, oilalarimizda katta bo'layotgan o'g'il bola farzandlarimizni albatta sen yigit kishisan, sen kuchlisan, men senga ishonaman, sen uddalaysan, sen qo'lingdan kelgan barcha imkoniyatlaringdan foydalana oladigan haqiqiy yigitsan deb murojaat qilib, ularni shunday o'stirib borishimiz kerak bo'ladi. Juda yaxshi, Barno opa, katta rahmat. Yaxshi muhim tavsiyalar bo'ldi, qadrli muxlislar, ko'ryapsiz. Umuman olganda tomoshabinlar orasida ota-onalarimiz, boboyi buvijonlarimiz bo'lsa, o'sha nabiralari yoki farzandlari mana shunday vatanga mos, xos, haqiqiy o'g'lon bo'ladigan yigitni, farzandni tarbiyalash uchun haqiqatda avvalo ruhan kuchli bo'lish kerak. Barno opa aytib o'tgan sifatlarga e'tibor berish kerak. Shunda vatanimizni haqiqiy qo'riqlayotgan jasur yigitlar albatta ko'payadi. Va o'rinda Oxirjon, shu o'rinda yana keling bir bor Oyda hayot live dasturi ijodkorlari nomidan yurtimizning barcha erkaklarini, yigitlarini, ota-onalarimiz, tog'ayu amakilarimiz, aka-ukalarimizni, o'g'lonlarimizni kirib kelayotgan ertangi vatan himoyachilari kuni bilan yana bir bora tabriklaymiz. Va azizlar, siz borsizki, yurtimiz osmoni musaffo. Siz borsizki, bizning ko'nglimizga bosh kiyimlar sig'ayapti, Oyda hayot live dasturi sig'ayapti. Demak, taningiz sog', umringiz uzoq bo'lsin. Biz sizning borligingizdan baxtiyormiz. Albatta. Men ham shaxsan mana shu vatan himoyachilarini, barcha yigitlarimizni ertangi 14-yanvar vatan himoyachilari kuni bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Sizlar borsizki, Barno opa aytgandek, biz tinch xotirjam uydamiz, mana shunday jonli efirlarda turibmiz. Ilohim yurtimizni tinchligiga ko'z tegmasin,
harbiylarimiz doim bor bo'lsin, vatanimizga xizmat qiladigan o'g'lonlar ko'payaversin. Qadrli muxlislar, ertaga 14-yanvar vatan himoyachilari kuniga atab bizning Oydin hayot live dasturining maxsus soni efirga chiqadi. Bu o'sha bayramona son bo'ladi. Harbiy xizmatchilar ishtirokida chiroyli efir xudo xolasa sizning e'tiboringizga havola etiladi. Demak, ertaga ham bizning dasturimizni kuzatib borishingizni so'rab qolamiz. Salomat bo'ling, kuningiz xayrli o'tsin. Omon bo'ling azizlar. Xayrlashamiz.